Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bosing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Bank ishi mavzusidagi videolardan birida menga shunday bir savol berishdi. Agar hamma odamlar tillalarini bankda saqlashsa, ular qanday kun ko'rishadi? Qanday qilib oziq-ovqat sotib olishadi? Xizmatlar uchun qanday haq to'lashadi? Bu savol banknota mavzusiga o'tish uchun juda yaxshi turtki bo'ldi. Balki siz oldin ham bu so'zni ko'p marotaba eshitgandirsiz. Balki Charles Dickensning romanida va boshqa joylarda bu so'zga duch kelgandirsiz. Ammo bu videoda siz bu ancha keng tushuncha ekanligini tushunib yetasiz va taxminimcha sizning ham hamyoningizda banknotalar bor. Keling, bizning o'rganib qolgan misolimizga qaytsak. Bizning bankimiz bor edi. Menda 100 oltin tanga xususiy kapitalim bor. Buni balansda aks ettiramiz. 100 oltin tanga xususiy kapital. Buni xususiy kapital ekanligini yozib qo'yamiz. Va men bu kapitaldan bir bino qurish uchun foydalangan edim. Demak, binoni ham balansda aks ettirishimiz kerak. Demak, bu tilla tangalar quruvchilarga boradi. Tasavvur qilamiz, quruvchilar boshqa shahardan, shuning uchun ham ular pullarini mening bankimdagi depozitga qo'yishmaydi. Qishloqning barcha aholisi o'zlarining barcha tillalarini mening bankimga depozitga, ya'ni boshqacha qilib aytganda omonatga qo'yishadi. Chunki mening binoyim ko'rinishidan juda ham xavfsiz va mustahkam. Albatta, bu bank ularning uylaridagi pul yashiradigan joylardan xavfsizroq. Demak, ular mening bankimga 1000 oltin tangalarni qo'yishadi. Keling, buni ham balansda aks ettiramiz. 1000 oltin tangalar. Aktiv tomonda ham oltin tangalar. Buni ham yozamiz. Sababi men bu pullardan foydalanaman. Bu bankdagi seyfda chindan ham saqlanayotgan oltin tangalar. Agar barcha aholi o'zlarining barcha jamg'armalarini mening bankimga qo'yishsa, unda ular kunlik oldi-sotdi operatsiyalari uchun nimadan foydalanishadi? Bu tomon mening aktivlarim. Demak, aktivlar. Bu tomon esa mening majburiyatlarim, ya'ni passivlar. Buni ham yozib qo'yamiz. Demak, bu 1000 tilla tanga miqdoridagi qarz va ular xohlagan paytda pullarini qaytarib olishlari mumkin. Bunga talab qilib olingunga qadar omonat turi sifatida qarasak ham bo'ladi. Men bunga keyingi videoda batafsil aniqlik kiritaman. Demak, mana bu 1000 oltin tangalarning barchasi aktivlarda yoki bankimning seyfida turibdi. Unda oldi-sotdi operatsiyalarini amalga oshirish uchun ular nimalardan foydalanishadi? Buning yechimi quyidagicha. Siz tillangizning ma'lum bir qismini olib, undan pul sifatida foydalanishingizning o'rniga men sizga bir qayd xati bersamchi yoki banknota. Banknotada mening bankimda sizning aytaylik X qiymatidagi tilla tangalaringiz saqlanayotganligi qayd etilgan bo'ladi. Masalan, har bir oltin tanga uchun men bitta banknota bosib chiqaraman. Aytaylik, men uni bir oltin tangali banknota deb atayman. Keling, buni ham balansimizda aks ettirsak. Demak, har bir oltin tanga uchun men bitta banknota bosib chiqaraman va u banknotani bir oltin tangali banknota deb atayman. Bir oltin tangali. Undan so'ng men sizga bir qog'oz bo'lagini beraman va menimcha siz bu qog'oz bo'lagi nima ekanligini tushundingiz. Bu qog'oz bo'lagi taxminan mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Bu qog'oz bo'lagining nominal qiymati 1 oltin tangaga teng ekan. Buni yozib qo'yamiz. 1 oltin tanga deb banknotaning o'zida aks ettirib qo'yamiz. 1 oltin tanga. Endi siz menga 1 oltin tanga bersangiz, mana shunday yashil rangdagi qog'oz bo'lagini olasiz. Bu qog'ozni mendan boshqa hech kim chop eta olmasligi kerak. Shuning uchun ham men har xil ranglardan foydalanaman va uni qalbakilashtirish qiyin bo'lishi uchun qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Unga turli gologrammalar joylashtiraman. Xullas, mening banknotamni hech kim qalbakilashtira olmaydi.
Demak, mana bu banknotaga egalik qilgan odam xohlagan paytda bankka kelib o'zining bir tilla tangasini olib ketishi mumkin. Shunday ekan, banknota egalari xohlagan paytda kelib banknotalarni tilla tangalarga almashtira olishini bilishadi va biror narsa xarid qilish uchun oltinlarning o'rniga ushbu banknotalardan nega foydalanishmasin? Bundan tashqari, balki siz har bir oltin tanga uchun bittadan bir oltin tangali banknota olishni xohlamassiz. Balki yoningizda ko'p qog'oz bo'laklarini olib yurishni xohlamassiz. Agar siz menga 5 oltin tanga bersangiz, keling buni mana bunday rangda aks ettiramiz. Demak, 5 oltin tanga bersangiz, unda mening majburiyatlarim mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Men sizga 5 oltin tangali banknota berishim kerak. Xuddi 5 so'mlik pul deganday. Endi yangi banknota chop etiladi. Men uni boshqa rangda chizaman. Boshqa rangda chizishimning sababi banknotalar turli xil rangda bo'lishini ko'rsatish uchun. Va uning ham o'rtasida boshqa bir mashhur insonning rasmi aks etgan bo'ladi. Chetlarida esa 5 oltin tangali banknota ekanligini yozib chiqaman, 5 oltin tanga deb. Va bu banknotani ham qalbakilashtirishdan himoyalayman. Unga turli gologrammalar joylashtirib chiqaman. Shunday qilib, men bu banknotani 5 oltin tangali banknota deb atayman. Ya'ni, endi mana bu qog'ozlarning qiymati 5 oltin tangaga teng ekan. Siz mening bankimga pul qo'ygan omonatchilardan biri bo'lsangiz, endi sizning pulingiz nafaqat xavfsiz joyda, balki sizda qalbaki qilib bo'lmaydigan mana bunday banknotalar ham bor. Bu muhim masala hisoblanadi. Agar ularni qalbaki qilish oson bo'lsa, unda bizning bankimizga hech qanday aloqasi bo'lmagan xohlagan odam bu pullarni chop etaveradi. Bunday holat bizga kerak emas, to'g'rimi? Demak, ularni qalbaki qilish imkonsiz ekanligiga ishonamiz. Endi sizning pullaringiz ham xavfsiz joyda, ham siz oldi-sotdi ishlaringizni bemalol amalga oshirishingiz mumkin bo'lgan oltindan ancha yengilroq pullar bor. Men hattoki 500 oltin tangaga teng nominal qiymat ham o'rnatishim mumkin. Mabodo kimdir bankka 500 oltin tanga omonat qo'ysa, men unga 500 oltin tanga qiymatidagi banknota berishim mumkin. Bu ham mening majburiyatim bo'lar edi, shundaymi? Keling, buni ham balansda aks ettiramiz. Demak, kimdir menga 500 oltin tanga olib keldi va men unga uning o'rniga 500 oltin tangali banknota berishim kerak. Keling, bu banknotani boshqa rangda chizamiz. Demak, bu banknota boshqa rangda chiziladi. U ham boshqalariga o'xshab ketadi, ammo boshqa xil rangda boshqa bir odamning surati joylashtirilgan bo'ladi. Va uning nominal qiymati 500 oltin tangaga teng bo'ladi. Xullas, siz asl mohiyatni tushundingiz. Bu juda ham qulay. Biz boshqa barcha masalalarni ko'rib chiqdik. Ya'ni bank qanday qilib pul massasini ko'paytirishini, fraksional kredit berish, pul massasi umumiy ishlab chiqarish hajmini qanday boshqarishi va iqtisodiyotda boylikni hosil qilishi haqida gaplashdik. Endi esa biz bankning yana bir foydali jihatini kashf qildik. Pullaringizni xavfsiz saqlashdan tashqari, u ayirboshlash uchun shartli pul birligini ham taqdim etadi. Ular oltindan ko'ra foydalanish uchun ancha qulay. Siz har gal xarajat qilishingiz kerak bo'lsa, o'zingiz bilan 500 tilla tangani olib yurishni, uni sanashni va uning haqiqiyligini tekshirishni tasavvur qila olasizmi? Yoki har kim yonida maxsus o'lchov asboblari olib yurishi kerakmi? Hozir esa odamlar naqd yoki qog'oz pullarni shunchaki sanaydilar. Sizda hozir biroz chalkashlik bo'layotgan bo'lishi mumkin. Chunki men bu pullarni chizganimda ular dollarli kupyuralarga o'xshab ketdi. To'g'ri, dollar Federal Rezervning banknotasi hisoblanadi. Bu AQShning banknotalari hisoblanadi. Markaziy banklarning paydo bo'lguniga qadar, ayniqsa AQSh tarixining mustamlakachilik davrlarini esga olsak, banklar mustamlakalarning hamma yerida bor edi va ularning har biri o'zining banknotalarini bosib chiqarar edi. Shunday ekan, yagona pul birligi bo'lmagan. Bir banknota mana bunday ko'rinishda bo'lib, u mening bankimga tegishli bo'lishi mumkin edi. Boshqa banknota boshqa birovning bankiga tegishli bo'lishi mumkin edi. Odamlar esa qaysi bankning yaxshi ekanligini bilish uchun
har qaysi banklardan foydalanib ko'rishiga to'g'ri kelgan. Ayni damda biz banknota tushunchasi bilan unchalik ham yaxshi tanish emasmiz, chunki biz uning faqat bir turini ko'ryapmiz yoki har bir mamlakat uchun ishlatiladigan bir turini ko'rdik. Faqat bitta bank chiqaradigan banknotalar bor yoki boshqacha qilib aytganda faqat bitta bank, ya'ni faqatgina Federal Rezerv banki AQSh hududida banknota chiqarish huquqiga ega. Ular oltin bilan ta'minlanmagan, ular AQSh g'aznachiligining qimmatbaho qog'ozlari bilan ta'minlangan bo'ladi. Va bu haqida men keyinroq batafsil aytib beraman. Bu juda keng qamrovli mavzu. Men sizga shunchaki banklar banknota chiqarish bo'yicha ham qo'shimcha xizmat ko'rsatishi haqida tushuntirmoqchi edim. Ular depozit cheklaridan farq qiladi. Ular haqida kelasi videoda gaplashamiz. Keyin esa men ushbu ikkala tushunchalardan foydalanib, sug'orish kanallari va fabrika qurilishi uchun berilgan qarzlar haqidagi misolimni qayta ko'rib chiqaman. Men bu bilan tillalar chindan ham bankni tark etmaganini ko'rsataman. Oltinlar har doim bankda bo'lgan, bank esa operatsiyalarni olib borish uchun shunchaki o'zining banknotalari va cheklaridan foydalanadi.